Sifat tomonlama Malibu bilan raqobatlashayotgan avtomobil Bestune B70. Oldum yenə də məst xumar, mən sənə xəstə. Gəl qollarıma, sevgi biraz da ürək istər. Qoydum əlini mən xəyalımda sinəm üstə. Avtomobilimiz 18 размер dagi diskalar, kalitsiz kirish tizimi, panorama lyuk hamda 360 gradus kamera bilan jihozlangan. Avtomobilimiz salon qismiga keladigan bo'lsak, multifunksional rul, kattakon 12,3 dyuymli monitor. Bu to'laqonli rus tilida. Salon qismi to'liq кожа bilan qoplangan, old сиденья lar elektron boshqaruvga ega hamda isitish funksiyalari ham bor. Va avtomobilimizga qo'shimcha ravishda adaptiv круиз-контроль ham qo'shilgan. Oldum yenə də məst xumar, mən sənə xəstə. Gəl qollarıma, sevgi biraz da ürək istər. Qoy Avtomobilimiz sizga yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'ying. Kelayotgan 2026-yilda sizga ham nasib qilsin. Avtomobilimiz narxiga keladigan bo'lsak, 268 million 800 ming, qo'shimcha bonuslar ham bor. Sənsiz bu